Shahrixonlik, Bo'zlik, Paxtakorlik, Segazaqumli usta akalarimizga taklif. Usta akalar, bir kishi qolipda g'isht quysa, kuniga necha mingta g'isht quyishligi mumkin. Lekin mana bu yerda kuniga 50 mingta, 60 mingta g'isht quyib, butun vodiy bo'ylab yetkazib berishar ekan. Shahrixon, Bo'z, Paxtakor, buyog' Segazaqumgacha. Akalar, nima deb o'ylaysizlar? Qolipda g'isht pishig'mi yoki zavodda chiqqan g'ishtlar pishig'mi akalar? G'isht quyuvchi akalar aytishadi, qolipda quyilgan g'isht pishiq bo'ladi deyshadi. Lekin zavoddagilardan so'rasak, yo'q, bizning g'ishtimiz pirislanadi, bizniki pishiq deyshadi. Shuni kommentariyaga yozib ketinglar, qaysi g'ishtlar o'zi aslida pishiq bo'ladi? Usta akalar, sizlarga xom g'ishtlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, cheklanmagan miqdorda yetkazib beramiz. Bu g'ishtlarimizning narxi 360 so'mdan joyda sotilyapti ekan. Masofasiga qarab akalar yo'lkarasini o'zlaringiz kelisha olaverasizlar. Akalar, eng qizig'ini aytadigan bo'lsam, Instagramdan ko'rdim, saroyli bolani profilida ko'rdim deb kelsanglar, xudo xolasa chiroyli qilib chegirmalarni qilib berishadi. Bizni kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun bizga obuna bo'lishni unutmanglar. Saroyli bola hammalaringizni yaxshi ko'radi. Sog' bo'linglar.